Do'stlar, xayrli kun. Agrota Holdingsdan hammaga alangalik salom. Sizlar kutgan freza qani mana frezalar keldi. Xohlagan turidan do'stlar, orqasida xohlasanglar katogi borlardan ham kelgan. 1.20, 1.60, 1.80, hattoki 2 metrlik frezalarimizgacha kelgan. Frezalar sinovdan o'tdi. Bu navbatdagi partiyasi. Do'stlar, reduktorlari baquvvat, sepmas, kardanlari bor o'zini komplektida. Pichoqlari ham baquvvat do'stlar. Buni mana o'rtaga kelib tushadi, ikkita o'rtaga kuchni teng taqsimlab beradi. Bunga garantiyalar bor, pichoqlarigacha keyinchalikka kerak bo'ladigan bo'lsa bor. Buni yangilangan variantlari ham kelgan mana do'stlar. Bu boshqachasi. Pichoqlari ham boshqacha qilib ishlangan reduktor. Bu yondan beradi kuchni, to'g'ri teng taqsimlab olib boradi. O'rtadagisi ham buni o'qlimasda hammasi birgalikda yerni bir tekisda chopib o'tib ketish imkoniyatiga ega. Buni ham 1.20 dan 2 metrgacha bo'lganlari ham bor. Buni katokli variantlari ham bor. Orqasida katok xohlaganlar uchun katokli variantlari ham, uni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana kattaroq объём da so'raganlar uchun mana 2 metrliklari ham kelgan do'stlar. 1.80, 1.60, 1.20 gacha bo'lgan variantlari hammasi bor. Pastda nomerlar qoldiraman do'stlar. Garantiyalari bor. Agrota Holdingsga murojaat qilsanglar, shunaqa ajoyib frezalarni egasi bo'lasizlar.